Yangi dinayingiz bilan. Assalomu alaykum. Yaxshi o'tirsizlarmi? Kayfiyat yaxshimi? Demak, azizlar, hozir Olib aka bilan sizlarga birinchi bo'lib aytib bermoqchi bo'lgan qo'shig'imiz hozirgi paytdagi zamonaviy qizlarga ataladi. Jonon qara qoshing seni tatvaj ekan ku. Uzr. Olim aka, umas ekan. Mana men bu ekan zamonaviy qizlarga ataladi. Jonon degan soch sori, sochlari sumbul tori. Ular aytar kunni yori. Shu qizlarni xurini ko'rdim, Telegramda zo'rini ko'rdim. Keyingi qo'shiq o'zini sevgan qizini mahallasida karillab qo'ygan bir yigitning qo'shig'i. Qurshab oldi 5-6 polvon, hech tomonga qocha olmay qoldi. Kaltagidek bugun bemalol, ay bizda bugun yeb qo'ydi. Shantaj qildik foyda bermadi, tepkilashdi hech dam bermadi. Telefon qilsak akaxonlarga, xo'p dedi-yu hech kim kelmadi. Davom etamiz azizlar, fotoradar borligidan bexabar bir haydovchining qo'shig'i. Yuzda kelib 90 bilan qayrildim, qayrildim. Mashinam guvohnomamdan ayrildim, ayrildim. Teshildi ko'talonlar, esiz super salonlar. Jarimada qop ketdi-ku sakadiska balonlar. Unutolmasam kuni ko'rmasam. Unuting. Aha. Kuniging. Azizlar, keyingi qo'shiq esa meni 15 yildan beri beminnat xizmat qilayotgan telefonimga ataladi. Qilmayman gina sabrimni sina, madinchina senga mushtoqman. Hop, bo'lmasam mana bundan boshlaymiz. Olim aka, bosh. To'yma-to'y yuraverib, to'ylarni professional bo'lib ketgan bir ayolning qo'shig'i. Challarga borsam men agar, tog'aramni olib qaytaman. To'rtalonga qo'shimcha qilib, tabakkalar solib qaytaman. Xuda xolalar o'ynagan chog'i, kaboblarda edi nigohi. Dasturxondan oqmasin yog'i, salafanga solib qaytaman. Ziyodani ajoyib qo'shig'i. Shum-shum-shum bola, shum-shum-shum bola, Andrey aka shum bola. Shum-shum-shum bola, Andrey aka shum bola. Pak-pakana bo'yi bor. Adashman. Demak, keyingi qo'shiq hozirgi paytda bo'yanishga qattiq ruju qo'yayotgan ayrim qizlarimizga ataladi. Shu pari pari bo'yangan sari, xoli bormi, nori bormi, Photoshop bari. Gar bo'yanmasa enamdan qari. Qarshingizda Olim aka bo'ldi. Rahmat. Yangi dinayingiz bilan.